O'tgan hafta İstanbul Bosh taftish mahkamasi ilib borgan harakat doirasida Xitoy uchun jasuslik qilgan deb qaralgan gumondorlardan 6 nafari qo'lga ilinganligi xabar qilingan edi. Bugun yana 28 fevral kuni Xabar Turk gazeti va Xabar Turk televiziya kanalining xabarlarida bulardan 4 kishining ismi oshkorlandi. Xabarda Turkiyada Xitoy uchun jasuslik qilgan kishilarning Xitoy istixborot xodimlari bilan Saudiya Arabistonda uchrashganligi ilgari surilgan. Xabar Turk gazetining muxbiri Ceylan Severning imzosi bilan tarqalgan xabarda bildirishicha, terrorlik va tashkillik jinoyatlarni tekshirish idorasining jinoyat gumondorni qo'lga olish uchun chiqargan qo'lga olish uqtirishiga asoslanganda Sodiq Mehmet Aziz ismli jinoyat gumondorining Xitoyning jasuslik organi bo'lgan Davlat xavfsizlik ministrligining xodimi va Kommunist partiyasi Qag'liq partikum muavin boshlig'i Li deb atalgan Xitoy bilan Yanfunda va Yuzturani ko'rishganligi isbotlangan. Biz texnik to'liq ma'lumotga erishish uchun İstanbul Bosh taftish mahkamasiga telefon qildik, biroq telefonimizga hech kim javob bermadi. İstanbul Adalet Sarayı'na hoş geldiniz. Aradığınız kişinin dahili numarasını biliyorsanız lütfen tuşlayın. Bilmiyorsanız nöbetçi savcılık bürosu için 1'i, ilamat ve infaz bürosu için 2'yi, kareyi tuşlayınız. Xabar Turkning xabarda bildirishicha, Mehmet Aziz 2020-yillarning 5-dan boshlab Xitoy jamoat xavfsizlik ministrligining sobiq xodimi Mutiulloh va Xitoy davlat xavfsizligi ministrligining xodimi Olimjon qatorliq josuslar bilan Yanfun orqali va Yuzturani ko'rishib turgan. Turkiya davlatlik istixborot idorasining aniqlashicha, Xitoy jasus gumondori Sodiq Mehmet Aziz Xitoy istixborot xodimlari bilan uchrashish uchun Turkiya sirtini tanlagan. Xabar Turk e'lon qilgan Dilo arxivida deyilishicha, Sodiq Mehmet Aziz 2023-yili 2-oyda Hong Kongga borgan bo'lib, Hong Kongdan Qashqar viloyati Qag'liq noyasiga berib, Li Famillik va Olimjon ismli 2 jasus bilan Yuzturani uchrashgan. Orqadan u Saudiya Arabistonining Jidda shahrida Olimjon bilan yana bir qatam uchrashgan. Uchrashishlarni yushirib qilish uchun Xitoyda va Saudiya Arabistonda Turkiya davlatlik istixborot idorasining aniqlashicha, Xitoy jasus gumondori Sodiq Mehmet Aziz Xitoy istixborot xodimlari bilan uchrashish uchun Turkiya sirtini tanlagan. Xabar Turk e'lon qilgan Dilo arxivida deyilishicha, Sodiq Mehmet Aziz 2023-yili 2-oyda uchrashishlarni yushirib qilish uchun Xitoyda va Saudiya Arabistonda Xitoy istixborot xodimlari Mehmet Azizga o'xshamagan 2 xil pasport berib bergan. Uyg'ur diyoriga berish kelish yo'llari butunlay taqalgan ahvolda, bo'libmi 2017-yildan keyingi mezgillardami mazkur jinoyat gumondorining Uyg'ur diyoriga osonlab berib kelishni davomlashtirganligi xotirlangan. Undan keyin 2023-yil 8-oyda Turkiyaga qaytib kelgan Sodiq Mehmet Aziz Turkiyadagi Sharq Turkiston tashkilotlari, jamiyatlarining yig'inlari, Turkiyada yashayotgan Uyg'ur jamoat arboblarining adresini aniqlab chiqib, surat va hujjatlarni to'plab Xitoy istixborot xodimlari bilan uchrashib topshirib bergan. Sodiq Mehmet Azizning Istanbulda yashayotgan o'g'li bilan dadasi to'g'risida suhbat olib bordik. U dadasi bilan 2 yildan buyon ayrim uyda turayotganligini, biroq dadasini jinoyatchi deb qaramaydiganligini, sotning hukmi chiqmay turib, dadasini jinoyatchi deb qarashning to'g'ri emasligini ta'kidladi. Bizning shu zaten yaqinda xabarimiz bo'ldi. Xabarlardan burun xabarimiz bo'lib, zaten bugun xabar chiqqan nimani anglabmiz zaten. Bek hayron qoldik. Bosh tuganiga vaqtimda zaten bir tarafdan bek ko'ngli berim bo'lgandi, bir tarafdan bek hayron qolgandim. Chunki bunda bir narsa chiqishini qat'iy o'ylab boqmagandim. Men zaten 2020 yilda zaten o'zim ayrim uyga chiqib, o'zim bir tarafdan o'qib, bir tarafdan ishlab degandek o'zim bir ketyapman. Munosabatimiz zaten ahvol so'rab bilan shunda nim qildik zaten telefondami. Bek unday qo'yiq munosabatimiz yo'qdi dadam bilanmi. Ayrim uyga chiqqandan keyin bizga zaten boshqa hech qanday xabar yoki hech qanday adliyadan bo'lsin yoki soqchixona bo'lsin, biz hech qanday boshqa uchur ta'minlamadi hozirgacha. Hozir deyishchi zaten hech qanday dalil yoki hech qanday bir narsa to'liq bo'lmaganligini dedi. Xabarga chiqqandek undaylik hamma narsani kesin net bir nimada hamma narsani bog'liqini unda nimaligini bizga mahkamadan chiqqanda undan narsa to'g'riliq ishni demadi. Sadece shunda bir iddia bo'lganligini, shunda bir narsaning iddia bo'lganligini deb shunda tutilganligi to'g'risida xabar berildi bizga. O'zimning shaxsiy fikrim zaten bunda narsa bo'lishini ishonmayman, chunki zaten
20 yılına yakın zaten ticaret kılıp kelayotgan adam. Özünün markaları var, özünün mallarını çıkarıp. Ayrım öyle çıkıştım burun zaten. Birli yaşagandan keyin şu vaqtda zaten özünün ticaretini qilib, mal ekegizib, mal setib, o'tirasiya bo'lsin, şöyle mal setib qolib uchun zaten bunda aşqa qattiqligiga gumonlanib buni baxmadim. Zaten öz ticaretçi olganlik uchun dernek bo'lsin, siyosiyning bo'lsin qattiq aralashmaydi zaten men ticaretçi deb bundashlarga. Şoň bu xabar deyilgandek undaylığı belgilerning yo'llanishi, undab şu dernekning nima deganidek bek tutarsız deb qarayman bu xabarlarni. Qağındamda adliyaning kesin hukm chiqargan vaqtida, kesin yana boshqa ochiqliq vaqtida, shu vaqtida aniq bir kuchurga sahib olamiz deb o'ylayman. Xabar Turk gazetida e'lon qilingan ma'lumotlarga qaraganda, İstanbul Bosh taftish mahkamasining aniqlashicha, Sodiq Mehmet Aziz Xitoy istixborot organidan topshirib olgan yo'l yo'riq bilan harakat boshlab, jamoat arbobi Abduqodir Yapchan turadigan rayonda o'ltiraqlashish uchun harakat boshlab 2023 yil 1-oyda İstanbulning Başakşehir rayonidan uy izlab topolmagan. U yana Zaytinburnidagi Uyg'ur navoiyxonada ishlaydigan Abdulla ismli kishidan foydalanib, Suriyadagi Uyg'urlar haqida uchur to'plash vazifasini topshirib olgan. Sodiq Mehmet Aziz Xitoy uchun jasuslik qilish badaliga 2023 yili Beyjingda $7,000, Saudiya Arabistonda $15,000 pul olganligi aniqlangan. Biz Zaytinburnidagi mazkur Abdulla ismli kishini ziyorat qilib suhbat olib bordik. Uning bildirishicha, Mehmet Aziz ismli kishini tonimaydiganligini, biroq bir kishining qog'liqdan ekanligini bildiganligini, uning do'koniga 2-3 kunda bir qatam kelib o'ltirib, gap so'raydiganligini bildirib mundoq dedi. Mening ismim Abdulla, ammo xabarda chiqqan Abdulla men shuma emasmi, o'qimayman. Bu xabarlarni men ko'rdim. Boshqa tonish bilish ag'in bollarmi, bu xabar chiqqanlik to'g'riliq mendan so'radi. Bu qog'liqlik ekanligini bilaman. O Mehmet Aziz deganni tonimayotganman, ismini o'qib ketmayman. Mana shu qog'liqlik bir so'zda kelib non oldi, ammo uning ismini o'qimaydim. Men shu do'kon ochgandan beri shu do'konga kelatdi nanog'ili. Nanog'il kelib shu yandan bu yandan gap qilib, paranglashib, nonni olib ketdi. Bir qatim kelibdi, kelib men mushtabi ozroq yordam qilay degan qiyinchilik bor bolalarga. Bitta qog'liqlik bir mujohid bolalarmi, shularni bilsangiz menga deb biring. Men shularga yordam qilay debdi, men undaq bolalarni bilmayotganman desam, ha deb ketgan. Boshqa bir qog'liqlik bo'ldi bormi debdi, men bu nonkaga adamni siz qog'liqlikmi qashqarlikmi deb jutan so'rab yurmayman, men u bolalarni o'qimayotganman dedim. Men uningki unda jaskelikni o'qimayman, mish paranglar cho'qqa Turkiyadayman, bu jas degan gaplar. Men ular bek aralashmagan ekan, bu Zaytinburnida emas, endi uning uyi chapama Oqsaroy tarafdan keldim deb kelibdi. Gumondorlardan biri bo'lgan Habibulla Urumchi haqida chiqarilgan tutish buyrug'ida xotirlanishicha, Habibulla Urumchi Sodiq Mehmet Azizga Olimjon ismli jasusdan kelgan pulni yetkazib berishga vositachi bo'lganligi qayd qilindi. Habibulla Urumchining Pokistonda Sodiq Mehmet Aziz bilan birlikda harakat qilganligi va ko'p qatim chet elga chiqib kirganligi aniqlangan. Xabarda bildirishicha, gumondorlarning biri bo'lgan Hashim Sabit o'g'lining yaqinda umra haj qilish bahonasi bilan Saudiya Arabistonga borib, Xitoy istixborot jasuslari bilan uchrashganligi va Sodiq Mehmet Azizning Xitoydan olgan pullarni Hashim orqali tijorat qilish niqobi ostida topshirib olganligi oshkorlangan. Gumondorlarning biri bo'lgan Abdulla Nasir o'zini Xitoyning konsulxona xodimi deb tunishtirgan Jung Xiagang ismli Xitoy istixborot xodimi bilan izchil ko'rishganligi va uning bilan Bursa shahrida bir mehmonxonada birga turganligi oshkorlangan. Olimjon ismli jasusni tunuydigan Abdulla Nasirning ko'p sonda pasport xotirasi borligi oshkorlangan. 20 fevral kuni sahar bomdod vaqti bilan İstanbul terrorlik qarshi turish va tashkillik jinoyatlarni tekshirib bir taraf qilish boshqarmasi İstanbulda o'xshash vaqtda harakatga o'tib, Xitoy istixboroti uchun jasuslik qilgan deb qaralgan 7 nafar gumondorni tutqun qilgandan keyin o'xshash vaqtda tutqun qilingan İstanbuldagi ma'lum yemak-ichmak do'koniga sherik bo'lgan Ahmadjon ismli tijoratchini qo'yib bergan. Biz turmadan qo'yib berilgan Ahmadjon bilan suhbat olib bordik. Ahmadjonning bildirishicha, u o'zining yaqinda tutilgan 6 kishi bilan aloqasining yo'qligini, o'zining do'konda saqlagan omonat bilan munosabatlik tutqun qilinib, keyin masala yechilgandan keyin qo'yib berilganligini bildirdi.
O mening 7 odam bo'lib qat'iy aloqam yo'q. 7silar aloqam yo'q. Men ayrim boshqa shaklda men boshqaning omonatini saqlagan, boshqa omonatni boshqa omonatni kerak pulni boshqalar bergan deb endi xato, endi bu pulning ba'zi xatoga kelib xatoga ketgan pul ekan, ashunga biz uqmaymiz deb nereden kelib nerga ketadi o'sha omonat bekildi bizim dükkanga sabah ko'rdim bu mashhur bo'lgan ekan. Ashundan qilganlik. Ular kechirim so'rag'ashim bo'lmadi. Shu mahkamada gunohsizlik bo'ldi, aloqasi yo'q deb qo'yibdi. Ammo yana boshqa iniqlaymiz, gap so'qqas kelsa, so'raydigan gap bo'lsa kelsa ma'qul deb qildi, shu qo'yibdi. Navbatda bu delo yana davomli tekshirib, dalillash bosqichida ekan. Bu programmani Istanbuldan Arslan Tash tayyorladi.